Assalomu alaykum. Bugun siz bilan mana shu rasmda ko'rib turganingiz o'zimizni milliy kaketkali ko'ylagimizni bichilishini ko'rsatib beraman. Keyingi videomda tikilishini ko'rsatib beraman. Har qanday videom tagida apesanasida bichilishi yoki tikilishi haqidagi videoni silkasi turadi. Apesani topish uchun video nomiga bir marta bossangiz apesanasi chiqadi, silkalar ko'k rangda turadi. Kerakli videoni topib ko'rishingiz mumkin. Videomni yoqsa like bosing, kanalimga obuna bo'ling, fikringiz, savollaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta javob yozishga harakat qilaman. Agar videom foydali deb o'ylasangiz, do'stlaringiz, dugonalaringizga ulashishingiz mumkin. Endi bichishni boshlaymiz. Endi matoyimizni boshidan 14 cm chiqarib, qolganidan kerakli bo'yimiz 130 cm belgilab oldim. 2 buklab, keyin shu materialimizni 2 buklab ajratib olamiz. Bu 14 cm nima? Yelkadan kaketka yoni bor-ku, tayyor ko'ylakni kaketka yoni 14 cm, shuni hisobi bilan ana shu 14 cm bilan birga 130 cm obshi bo'y hisoblab ajratib oldim. Endi shu yerdan ajratib olamiz. Ko'ylagimizni eni 82 cm. Bitta belgi qo'yib, uzun ostiga yirtib oldim. Mana 82 cm. Orqa oldi bir xil o'lchab olindi. Gullari o'rtasiga to'g'ri turishi kerak. Bu atlas nusxa taqlim bo'lgani uchun gullarni terib olishimiz kerak. Qiyshayib qolsa juda xunuk ko'rinadi. Shuning uchun o'rtasiga turib turish kerak. Birinchi bu paplendi kesishdan oldin hamma joyini hisob-kitob qilib, qayerdan qanday bichishni boshlash kerakligini bilib olishimiz kerak. 25 cm, hozir 2 buklaganda 25 cm. Hozir oldi qismi uchun material ajratib olyapman. Gullarini buni ham to'g'rilab, qarab ajratib olyapman. Endi hozir yeng bichib olyapman. 55 cm yengimizni uzunligi. Buni ham 2 buklaymiz. 2ta yeng uzunligi. Belgi qo'yib, buni ham ajratib olamiz. Ajratib olganimizda o'rtasidan yana alohida ajratib olamiz, chunki shunaqasiga buklab bichsangiz, 2ta yeng 2 xil bo'lib qoladi. O'rtasidan ajratib olib, gullarini bir-biriga mos qilib tushirish kerak. 2ta guli bir xil, ikkala yengdi guli bir xil bo'lib turish kerak. Chunki 2ta yengiga ham bir xil gul bo'lib turish kerak. Hamma gullar yo pastga yo tepaga qarab turish kerak. Mana yengdik kengligi 22 cm, bilak aylanasiga qo'shganim hisobi bilan 22 cm. 16 cm. Yengimizni qo'ltiq o'yindisi uchun qiyalab o'lchaganda 24 cm. 2 ga o'rtasidan bo'lamiz, 12 cm. 12 ni ham o'rtasidan bo'lib olamiz. O'sha bo'lingan joydan tepaga 1 cm, pastga 1 cm, qo'ltiqqa ham, tepaga ham 1 cm chiqib, nuqtalarni bir-biriga tutashtiramiz. Bunga ozgina ko'rinmay qolyapti, gullik mato bo'lgani uchun. Kanalimda yeng bichilishi haqidagi videolarim bor. Mana boshqa videolarimda ham yengni bichilishini aniq-aniq ko'rsatganman. O'shanga ham qarab bichsangiz bo'ladi. Yeng uchini 18 cm belgilab qo'ltiqqacha buni ham chizib oldim. Endi qirqib olamiz yengimizni.
o'rtasiga belgi qo'yapman. Endi yengni yonidan qolgan matodan yoqasiga aptachka bichib olaman. Oldi kaketkani birinchi bichib olamiz endi. Yelka kengligi 14 cm. Mana bu yelkadan pastga 3 cm tushamiz. Nuqtalarni tutashtiramiz. 3 cm'dan keyin 18 cm'ga belgi qo'yapman. Buni ham aylantirib kaketka uchigacha chizib olamiz. Endi yoqa uchun 3 cm tushyapman. Mana bu kengligi yelkadan bu tarafgacha 11 cm. Bu yelka qismi. Mana kengligi 25 cm. Uzunligi 34 cm. Ikkita bo'y o'lchab olganimizdan keyin 34 cm qoluvdi-ku. Paket kapasini kesib olyapman. Endi mana shu yerdan, mana shu tugagan joygacha 11 cm edi. Qo'ltiq tomon proyma oldini 1 cm ichkariga, o'rtasi 1 cm, tepasi yarim cm, pastga qarab chiqib ketamiz. O'rtasini ajratib olyapman. Buni ham gullariga e'tibor berib, juda pastga qilish kerakmi, tepaga qilish kerakmi, shularni ham qarab-qarab bitish kerak. Endi mana u aptachka bitish uchun birinchi yengni birinchi bichib, keyin kaketkani bichib oldim. Chunki materialimiz juda kam, chiqarishimiz kerak. Buni ham gullariga e'tibor berib, qarab keyin bitishimiz kerak. Qapli matoyimiz 3 metr edi. Yuvgandan keyin juda ko'p kirdi bundan. 2,75 qoldida. 2,75 cm'dan hozir ko'ylak ishdan chiqaryapman. Ko'ylak bilan lozim chiqaryapman. Shuning uchun ulovlari ko'proq bo'lyapti. Uni ham qanday bitishni bilishingiz menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Endi orqa kaketkasini bichib olyapman. Buni ham gulini to'g'irlab keyin bichib olamiz. Bunaqa materiallardan gul teradigan materialdan mato ko'p ketadi. Ham gul terish kerak, ham chiqarish kerak. Kengligi 21 cm, orqa kaketka kengligi, uzunligi 24 cm. Endi orqa bo'yin o'yindisi 7 cm kengligi, yelkadan 2 cm tushamiz orqaga. Bo'yni uchun 3 cm tushamiz orqa bo'yni uchun. 2 cm'dan keyin 8 cm tushib, nuqtalarni bir-biriga tutashtiramiz. Orqa kaketkasi ozgina nomiga aylanib bo'ladi. Endi mana bu qolgan matodan lozim chiqarishimiz kerak. Lozimimiz ham tepasiga ulov tushadi. Buni ham to iloji boricha bo'y uzunligini uzaytirib ortiqchasini ajratib olamiz. Olingan uzunlikni o'rtasidan yana bo'lib olamiz. Chunki gullarini bir-biriga tushirishimiz kerak. Buni ham ikkita bo'lakda gullarga bir qarab bir xil qilib yuzma-yuz qo'yib, son aylanasi kengligiga buklab olamiz. Kimga qanaqa bo'lsa,
Просто усулини курсет яппам, бу анык. Айтып өтмей яппам. Йоки размерлер мен курсет берем. Өт 8 сантиметр бөл япты. Сон кенгдегіні собеді 38 сантиметр. Лозим пасыны 20 сантиметр белгілі бол яппам. Енді қараңды. Лозим ұзынлігі мана 100 сантиметр. Теппадан 33 сантиметрді белгілі белгі қойдым. Лозим өрттасы өйіндісі борқы ана шөйір өлчін. Кен өші нұқта білан лозим пастегі нұқтаны бір-біріге тұташтыр яппам. Енді шоны кесіп оламыз. Енді қарап тұрын. Мана шо кесіп оғанымызды лозим көріна деген жой бор, өші ерді гүлларына қаран қандай бір-біріге түші яппы. Гүліне яқшылап соқпыт оқысыз, ана шоңдай түшады. Енді бұны ұлап қойсагам, білінмайды соп. Чөнкі гүлләрі бір қелбеп түшіп қолы яппы. Енді манаш ұлаған жойымызды теппасыға өзгені материал көшіміз керек, чөнгі кетмады. Бұны гүліге қарашы шарт емес, чөнкі бұ теппасы ешкін көрмайды, білінмайды. Шының үчін бұнақа атлас нұсқаларды, өзі атлас матасыға гүл терілады да, атлас нұсқа паплинлар, немаларам терілады. 33 сантиметр хозе өйіп олды көр тазым. Олдым көр өшаны, өшандан қоған 33 сантиметр, кейін қоған 5 сантиметрі өйіп олынды. Енді шы 33 сантиметрлік, мана бірді көрсәңгіз, көрсәңгіз сантиметрді, теппадан өзі қанчы ұлаш керек өсе, шыншы чықып тұрады. Керекли матоны, етмеген матоны. Маншындайқы белгілап, кесіп ажыратып оламызда. Тепасыға қошып орамыз. Шының үшін, бұнақа материалар олы өткен пайд. Шындайым ки собыны олып, көпірі олыш керек. Мана шу материалген бар бі қаражат кілі япты. Қора материалдан. Шындан көрі, ұндан көрі, материалды көпірі оғанда лозымы тепасы білін шықарды. Шының үшін бұнаққа нақшы қатта рог, гүлләрі қатта материалдарға гүл терілады да, шының үшін көпірі оғылшы керек. 3 метр маз, 320, 330 оғанда, юғандан кейін 3 метр қолады. 3 метр материал олдым көп. Дейшатты, лекен оны ювілеші, суғы керішіні сопқы олымайды. Хам хозыргі штаплар қандайдыр әнеям торроқ чықайды. Кенгіян бор, әне кенгіян бор, лекен торроқ чықайды. Орқа кәкеткеге қора материалдан астар бичі болдым. Әнді олдеге, мәне қоған құсоқлардан қойып, күнделән кіпке архел кіп. Бичіп ол яппам, үнже білінмайды. Видеом йоқса лайк босын, каналымға обуны бөлін, фікіріңіз сауылар езді, коментарыда елсіп қолдырын. Албатты, жоп елшіке харакат қыламан, сіләрді хаммаларыңызды яқшы көрамам, бор үзге шүкір. Сіләр бор бөгенларың үчін видео чықараман. Сау бөлін, саламат бөлін, Аллаху аманат.